yetimni ikki turi bo'ladi azizlar og'ir ikkalasi ham og'ir lekin mundoq tafakkur qilsa biri og'ir biri yengilroq og'iri qanaqa bo'ladi og'iri otasini umuman ko'rmagan yetim dunyoga kelmasdan oldin otasi o'lishi yoki dunyoga kelsa ham hali ota nima ekanligini his qilmaydigan bir go'daklik vaqtida otasi o'lishi bu juda og'ir yetimlik payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ana shu yetimlikning eng og'irini ko'rgan inson bo'ladilar endi onalarini qorinlarida homilalik vaqtlarida otalari abdulloh vafot etganlar otalarini tasavvur ham qila olmaydilar endi onalarini bag'rlariga kirib erkalik qiladigan yoshda onalaridan qolganlar ota ham ona ham yo'q shundoq buyuk zot alloh taolo jannatini eshigini ustiga la ilaha illalloh muhammadu rasululloh deb u kishini nomini yozib va shu bandamni yaratganligim uchun dunyoni yaratdim degan zot onaning qorindaligida otadan endi olti yoshga yetganda onadan qoldilar alloh taolo qodirediku otalarni onalarini tirik qilib rasulullohni rohatini ko'rsatib qo'ysa lekin buni tagida juda katta bir hikmat bor edi bu ham bo'lsa bugun yetim bo'lgan insonlar yig'lamasin bugun yetim bo'lgan insonlarni qalbi o'ksimasin chunki bu dunyoni bu dunyoni lazzatlarini va oxiratdagi shafoatchi va jannatda shafoat qiladigan zotni yetim bo'lib o'sganlarini bilsin o'qisin va o'zini u zotdek ekanligini his qilsin mana bu bir katta hikmatdir taskin topasiz yetim bo'lgan inson e rasulullohdek zot yetim bo'lgan ekanlaru man kimman deydida de, yetimlar taskin topadi dedilar ikkinchi bir yetimning turi bor bu esa otasini ham ko'rgan onasini ham ko'rgan eslolaydigan bir yoshda otasini vafot etishi yoki onasidan ajralishi bu ham yetimlik lekin u har <coughs> holda otasini erkaligini ha otasi erkalaganini uni biron joyga olib borib o'ynatganini shirinliklar olib berganini kiyim olib berganini biladi va eslaydi bu ham yetim lekin yengilroq bo'lgan yetimlik dedi ulamolarimiz ana endi hadisda aytilingan kafillikka olish kafillikka kim oladi degan savol tug'iladi bu ikki turga bo'linadi bu ham birinchisi aynan o'sha yetimning qarindoshlari eng haqli bo'ladi yetimni kafillikka olish bular bobosi amakilari tog'alari xola amma ketdi buyog'i qarindosh urug'lar nima uchun har holda jigarini bolasi ekanligini his qilib o'z bolasiga bergan mehrni berishga harakat qiladi birinchi toifada birinchi o'rinda turadiganlar shular lekin topilmadi <laughs> bobosi ham yo'q amakilar ham yo'q tog'alar ham yo'q hali xola ammalar o'zicha bola ololmaydi eri roziligi kerak ana shundoq vaqtda endi begonalar uni kafillikka olish mumkin bo'ladi